Shanghai hamkorlik tashkiloti mintaqaviy aksilterror tuzilmasi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashda o'z samarasini ko'rsatdi deydi Shavkat Mirziyoyev. O'zbekiston rahbari mintaqaviy aksilterror tuzilmasining hududiy mexanizmlarini yanada takomillashtirish, amaliy hamkorlikni yo'lga qo'yishni taklif qildi. Shanghai hamkorlik tashkiloti mintaqaviy aksilterror tuzilmasi ijroiya qo'mitasi qisqa vaqt ichida yovuzliklarning uchta kuchiga qarshi kurashda Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar vakolatli organlari o'rtasidagi o'zaro hamkorlikni muvofiqlashtirishga ko'maklashish va bir qator masalalarni hal etishda o'z samaradorligini ko'rsatdi deyiladi murojaatnomada. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Toshkentda bo'lib o'tayotgan Shanghai hamkorlik tashkiloti mintaqaviy aksilterror tuzilmasi kengashining 41-chi majlisida ishtirokchilarga yo'llagan murojaatnomasida shunday degan. Prezident murojaatnomasini O'zbekiston Davlat Xavfsizlik Xizmatining birinchi o'rinbosari Botir Tursunov o'qib eshittirdi. Mirziyoyev shuningdek, O'zbekiston ko'p tomonlama hamkorlik, terrorizm, ekstremizm, separatizm va terrorizmga qarshi kurashishning o'ziga xos platforma sifatida MATNing rolini yanada oshirish va faoliyatini kengaytirishga katta ahamiyat berishni ta'kidladi. O'zbekiston rahbari MATNing huquqiy mexanizmlarini yanada takomillashtirish, amaliy hamkorlikni yo'lga qo'yish, shuningdek, uning barcha ishtirokchilari tomonidan paydo bo'layotgan xavf-xatarlarni oldindan ko'rish va ularga tezkorlik bilan javob berish hamda farovon hayotni ta'minlash maqsadida umumiy tadbirlar o'tkazishni ustuvor yo'nalish deb atadi.